Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Qadrli yurtdoshlar, kelgandan bir like bosib, obuna bo'lib, bugungi videomuz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi To'rtko'l tumani O'zbekiston ofisida bo'ladi. Bu yerda Hafiza opamizning do'konidan keldik. Bu yerda yine narsalarni, baholari hammasi bilan tanishtirib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlarimiz. Tarafimiz yine Sho'raxon tarafdan kelganingizda, Sho'raxon tarafdan kelib chapa burilasiz. Şu anda bo'ladi bu do'konimiz. Keyin bu tarafimiz bo'lsa O'zbekiston kolxoz garaji shu Pitko'pir tarafdan kelganingizda o'ng tarafga aylanib kirib kelasizlar. Bu yer yana O'zbekiston tarafdan kelganingizda yana o'ng tarafingizda yana ikki etaj magazin bo'ladi yana. Bu yon tarafdan kelsangiz 380 trassadan kelasiz. Kelishingizda chap tarafda bo'ladi. Hamma universal do'kon desek ham bo'ladi yine. Hamma narsa bor bu yerda. Hamma narsamiz bor. Yine bir de pasodaları, hamma narsangizni ko'rib baholarni aytib bering. Pasoda yine produktlarımız, yine pasodalarımız ham arzon, skidki baholarda koyamiz. Yine 12 turdagi narsamiz, yine 12 asarnamiz bor. 500 ming so'mdan ko'ribmiz yine shularimizni. 12 danasi 500 ming 12 danasi 500 ming so'm. Bular vaqtida 1 million 200 bo'lgan pasodalarimiz shuni. Skidki bahada 500 ming so'm bo'lib 500 ming so'mdan. Birine sok idishlarimiz 100 ming so'm. Deb ko'pmiz 95 ming so'm etgan to'ychilara yordam etib beribmiz. Skidki baholarda beraversak. Skidki baholarda. Endi hozirgi eng sezonli narsamiz yine hozir bizning berimizda yaxshi ishlataveramiz. Yine 100 minglik yani çöplerimiz yine boş firması ham original 85 ming so'm tushirdik. Bularimiz ham skidki bahoda bo'ldi. Yine blenderlarimiz bor 150 ming so'mdan. Endi navbat yatırgan bo'lsak, to'ymi, uyami, xudo xolasa hamma narsani topib berishga harakat etamiz. Bizning maqsadimiz shuda, bir kelgan odam hamma ishi bitib ketishi kerak. Hamma narsa bor. Masalan, xozalga kerak bo'lgan hamma narsa bor. Kosa deysizmi, choynaklar deysizmi, yine tararki hozirgi zamonaviy bo'lgan tararkilarimiz ham yine ishlar 12 ming so'm, unalar biza 10 ming so'mdan berdik tararkilarimiz, zarli tararkilarimiz. Betis kiyimlar ham bor, bu yoqda betis kiyimlar bor yine. Gelseler bo'ldi, kelishib netib beraverasiz skidki bahoda, to'g'rimi? Optim bahoda beramiz. Yine eng yaxshi qulay. Bizlarda 10 ming so'mdan boshlanadi. Betski ko'ylaklarimiz 10 ming so'mdan. Gelip görüp alaverasizlar. Hech yerda yo'q baho bu yine 10 ming so'mdan. 10 ming so'm hangi? 10 ming so'm. 3 yoshli qizlar bo'ladi vallahi. 3 yoshlar, 2 yoshlar qizlar bo'ladi. Endi bizdanki 1 yoshlar deganlarimiz uchun ular ham topib beramiz. Hammasini topiladi. Hammaga topiladi. Pastki oyoq kiyimlar, yine trikolar. Her xil yine chalbir pasom trikoni dim ko'p xohlab turibdilar yine. Chalbir pasom trikoni kisalari bilan oddiy uyda kiyadigan trikolarimiz yine 30 ming so'mdan. 25 ming so'mdan bu podroskoy razmerlarimiz ekan. Bular 25 yine endi katta yoshlilar uchun 30 ming so'mdan. Bir de teke bu ko'rpacha matraslar ham sotiladi. Hamma narsamiz bor. Hamma narsa bor ekan. Hamma narsa bor. Xo'jalig'a nima kerak bo'lsa hamma narsa topiladi ekan bu yerda. Shampun, yana yosh bolalar uchun, kattalar uchun patinkalar, tapchikalar yozgi topilaveradi ekan. Bu joyimiz endi shu bir oyoq kiyim, pastki kiyim uchun qo'yibmiz. Endi tovarimiz yine ko'p, xudoga shukr. Kelaveradilar. Katta mashina bilan tushuntirib o'tamiz. Katta mashina bilan kelamiz tovarlarimizni. Yine hozirgi maqtaga marlovki tovarimiz yine 12 ming so'mdan hurmatli yurtdoshlarimiz. Metri 12 ming so'mdan yine. Keyin yine bu tovarlarimizni o'tsak 2 metri 15 ming so'mdan. 7,5 ming so'mdan. Yine endi to'ychilarimiz uchun ham skidki baho aytib qo'yibmiz. 65 minglik tovarni 53 ming so'mdan beramiz. 53 ming so'm. 53 ming so'mdan. Xibalarimiz ham skidkida yine 16 ming so'mdan. Xibalar 20 minglik xibalar. 16 ming so'mdan skidki bahoda berasiz mesela. Skidki bahoda. 10 ming so'mlik papillarimiz bor. Endi ko'pchilik shuni so'raydi bizlardan. Endi 10 ming so'mdan. Metri 10 ming so'mdan. Bular 10 ming so'mdan yine. Anor gulli papilimiz bor yine. Yine. Bular men hammaga tushadi. Bular 10 ming so'm. Bular 12 ming so'mliklarimiz yine. Bularimiz 15 ming so'mdan. Yine bu yoqimiz eng trenddagi papillarimiz 20 ming so'mdan. Eng qimmat shida 20 ming so'm. 20 ming so'm, eng 10 mingdan 20 mingga boradi ekan. Mana bir ko'rsatib bering. 2 qavatli do'konimiz. Do'kon yana yosh katta. Adamlar uchun ham bor ekan bu kiyimlar. Yine bu Ruslan Murat aldı yine. Giyimni. Necha so'm alding bu kiyimni? Troyki bu.
Hmm. 200 bin so'm. Yani futbol ikisi, ineler ben. 200 bin so'm yine. Geleverese de işler var bir de her xil yine yazgı. Yine özü sivetleri, her xil sivetler gelip başladı yine. Yine az yine 10-11 boşa karamı saat her Evet. xudo aşkı savdamız Biletleri var turibdi. yani. Ha, yine yaş kattalarımız için Xitoy tovar yine. Xitoy tovar yine. Yaş kattalarımız için yine. Hmm. Yine göyneklerimiz yine. Yaş kattalar için yine göyneklerimiz var. 7 yaştan 70 yaşa indim ya 1 yaştan 70 yaşa 100 Nol yaşta Raddom yaşnesinden Raddomdan başlayız. çıkandan keyin Şey ha gitti. yani nerede Ha. hem mesela tapılar ekan. Hemmesine tamam. 100 yaşar. En uzun degeller için en uzun varyantlarını veremiz yine. Her xil turdaki yine Yaş kattalar en uzun giyediğini yine. geleverseler. 60 bin so'mdan şu göyneklerimiz. Hmm. Bularımız ise en Oradan kattalarımız 50 bin so'mdan yine. Xitoy göynekleri inşallah. Hmm. Xitoynikilar yine. Bu yoqdagi nelar ekan desanglar. Bu yoqdan bor ekan chiroyli. Yine inşallah neler bu. İş futbolkilerimiz yine 20 bin so'mdan. 20 bin so'm. 20 bin so'm iş futbol. Havarın adını o da bize düşünmen. Bu Türk hıbıda baktılar. Türk hıbıda baktılar. Boşqana kızdırmina tavar. Kaysılar. Bu demellerimize Yaş 20 bin kattalar so'mdan. mı? Yaş 20 bin. kattalar için ha. Nabi en uzunlar 25 bin so'mdan. Yine ıssıda en uzunlar yaxşı so'rab yaptırdılar. Bu yoqda endi ayollar Endi uchun. ayollarımıza o'tamiz. Endi ayollarimiz giyimi, ayollar ko'proq kiyimni yaxshi ko'radilar. Shuning uchun ular ko'proq olib kelamiz. Endi göyneklerimiz günini paçkalab sotamiz endi. Sakura gul deb hozirgi vaqtda Necha so'm bu? bular 130 ming so'm, 20 ming so'm aytib beribmiz. 130 ming so'm. so'm. Pari bilan endi. 30 ming so'm ekan bular, 130 ming so'mlik ekan. Endi Xivaga qidirish uchun qizlar shunday kiyimlar ham yaxshi uchli ko'ylaklarimiz endi. 160 ming so'mliklar Bu bizda. maktab qizlariniki. Ha, Xiva qidirish uchun yaxshi kiyib turibdilar. Uchli bu, men sizga troyki mo'jiz qo'ydi. 120 ming so'mdan bo'lamiz. Kelaverasizlar hurmatli yurtdoshlar. Bizda yana assortiment bir ko'paygan deydi. 2 etajli magazin gelip görüp olaverasizlar. Yana bir de ayollar. Becherni ko'ylaklarimiz Becherni bular. ko'ylakları var ekan bu yerda. Görüp olaverasizlar.